Assalomu alaykum. Oy tutilishi 3ta bosqichda bo'lib o'tadi. Bular oyning yarim, qisman va to'liq tutilish bosqichlaridir. Yer yuzasidagi oy tutilish vaqti Toshkent vaqti bilan 13:02 dan 18:56 qadar davom etadi. Toshkent vaqti bilan 16:41 dan 17:49 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida oy tutilishining qisman tutilish bosqichini ko'rish mumkin bo'ladi. Uni maxsus uskunalarsiz ham kuzatish mumkin. 2022 yil 8-noyabr kuni oy qizil tusga kirgani uchun uni qonli oy deb atashmoqda. Bunday holat yer quyosh va oy oralig'idan o'tayotganda, yerning soyasi oyni to'sib qo'yganda yuz beradi. Ushbu hodisa to'liq oy tutilishi deb ataladi. Bu haqda StarWorld xabar bermoqda. To'liq oy tutilishi 85 daqiqa davom etishi kutilmoqda. Afsuski, bu tabiiy hodisani yer sharining o'sha vaqtda tun bo'lgan qismlaridagina kuzatish mumkin bo'ladi.